Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Men bugun Aji Abdul G'ani marhum akajonimni kenja va kichena o'g'li Hafiz Muhammad Mustafani motorsaykildan jig'ilib shahid bo'lganini eshitib ko'p qayg'ulandim. Ki yuragim g'amga to'ldi. Ki bu Xudoning ishi ekan, choramiz yo'q. Alloh taolo shahid Mustafaning opasi, singlilari va akalariga sabri jamil chidam bersin. Sabrdan boshqa choramiz yo'q. Chunki hadis-i pokda keladi. Qaysi birdagi talabali ilm yana o'qishga chiqqan bo'lsa, va o'qishga chiqqan bola hayvol qiz bo'lsin ya ul bo'lsin, yoshi mayda bo'lsin va ya katta bo'lsin, talabali ilmga o'qish uchun chiqqandan narmagan ta uyiga kelguncha agar o'lsa ol shahid bo'ladi degan. Bu hadisi pok shunday bo'ladiki, Hazrati Anas radhiyallohu taala anhudan rivoyat bo'lgan. Qala Rasululloh sallallohu alayhi va sallam: "Man kharaja fi talabil ilmi kana fi sabilillahi hatta yarji'a." Ravahu Tirmizi. Hurmatli opajonim, bu musibat sizga kelibdi. Va hurmatli singillarim va hurmatli ukalarim, bu Hafiz Muhammad Mustafaning shahidligini eshitib ko'p yuragim g'amga to'ldi. Sizlarga tasalli berib, o'zim ham bir tasalli topayapman. Tasalli topib turibman. Qanday qilamiz? Hech choramiz yo'q. Alloh taolo va sizlarga va o'zimizga, barimizga sabri jamil chidam bersin. Bu Hafiz Mustafajon shahid bo'ldi. Alloh taolo buning darajasi bilan inshaalloh sizni bizlarni 70 kishini bir hafizi Qur'on ya olim bo'lgan kishilar sifarish qiladi degan hadis ham bor. Har hol mana bir she'r o'zbek tilida shahidlar uchun ekan. Aytibdiki, bu shahidlarni gumon aytmang bugun o'lgan deb. Dargohi haqda bular mehmon jirirlar har zaman. Jannat ichida xush bo'lib rohat olarga jovidan. Jannat ichida xush turib rohat unga jovidan. Huru g'ilman kidamida har tarafdan mezbon. Alloh taolo buning darajasini Jannatul Firdavsdan qilsin. Chunki shahidlar, payg'ambarlar, ulamolar va sulahalar hammasi bir joyda bo'ladi. Alloh taolo bizlarga buni zaxirai oxirat qaytarsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.